Alloh taolo aytyapti: "Men bandalarimni tuqqan onalaridan ko'ra mehribonroqman" deyapti. Bugun onadan mehribonroq zot bormi dunyoda? Yo'q. Lekin Alloh taolo nima deyapti? Men ularning qon tomirlaridan ko'ra yaqinroqman deyapti. Qon tomiridan ham yaqinroq narsa bormi? Alloh taolo bandaga shuncha imkoniyat berib turibdi. Bir ikki sinovlar kelsa, bir ikki qiyinchiliklar kelsa, nima bo'libdi birodar endi? Sabr qilamizda. Sabr qilamiz, Alloh taolo joyini to'ldiradi, fazilatni beradi. Tugadi deb o'ylaydi banda, chunki kalta o'ylaydi. Shoshqaloqlik qiladi, sabrsizlik qiladi, asabiylashadi. Xotirjam bo'ling. Alloh taolo hammasini tadbirini qilib qo'ygan. Tadbir qanday bo'ladi? Bizni kallada yo'q u. Bizni fikrimizda yo'q. O'sha vaqt kelaversin, sizni.